Aziz yurtdoshlar, mehr ulashing deya nomlangan ajoyib bir xayriya aksiyamizni boshlanganligidan albatta xabaringiz bor. Bugungi kunga qadar ushbu aksiyamiz doirasida 200 ga yaqin xonadon holidan xabar olishga ulgurdik. Muborak Ramazon oyida ham ana shunday kam ta'minlangan, karantin sharoitida vaqtincha ishsiz bo'lib qolgan ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan oilalar holidan xabar olish maqsadida ana shunday xayrli ishlarimizni davom ettiramiz. Ushbu qilinajak ezgu ishlarimizga yaqindan homiylik qilayotgan va yordam berayotgan anidamda chet elda safarda bo'lib turgan kosonsoylik ajoyib bir saxovatpesha insonlarimiz, qolaversa kosonsoylik tadbirkorlarimizga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Zeroki ushbu ulug' ayyom kunlarida qilinajak har bir xayrli ishlar, savob ishlarni ajr mukofotlari ziyoda bo'lur. Demak, bugungi xayrli ishlarimizni Kosonsoy tumani Obod mahalla fuqarolar yig'inida davom ettiramiz. Mana azizlar, biz ayni damda Kosonsoy tumani Obod mahalla fuqarolar yig'iniga yetib keldik va bu yerdagi vaqtincha ishsiz bo'lib turgan, ozgina yordamga muhtoj bo'lgan oilalar holidan xabar olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Oya, tushunishmi? Mundan ajda xo'p muhatun. Ani Kosonsoy ajoyib ami tadbirkor ho, ami safarangi akohomo, ham Kosonsoy xudomay ami birodar homo, xovar homo, vaqtincha men bekor shuda karantinanda qiynalmishga mundi bishon agarda yordam kekan. Men roza honda, men roza do'shda iftor honda do'm kutana ami xoshom be hamoshne. Мухова яхта до да кам пава до корланка са хазар ше теку мухо пам бараста оти. Да зоя, майна шам? Да, матай. Mehr ulashing deya nomlangan navbatdagi aksiyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu aksiyamizda bizga homiylik ko'rsatgan musofirdagi aka-ukalarimizga, qolaversa Kosonsoylik ajoyib bir tadbirkor akamizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xayrli ishlarimizda siz ham biz bilan birga bo'ling. Ulamolarimiz aytganlaridek, agar boylar faqir miskinlarni hojatini chiqarish lazzatini bilganliklarida edi, talashib tortishib ado etishardi.